Ko'p savollar beriladi, ya'ni programmistimizni profilini yurg'izyapmiz, xudo xohlasa, bemalol o'tib, mana shu ссылка orqali o'tinglarda, joylab qo'yamiz. Ko'p videolar joylayapmiz, ya'ni yaxshi narsalarni, xudo xohlasa. Hozir mana shu 16 Pro Maximizga kelgan edi akamizniki. Hozir nomerni ko'rsatsak, ko'p joyda anaqa bo'lib qolibdi. Buni, xudo xohlasa, официально, ya'ni 100% iClouddan ochib berdik server orqali, o'zini qo'shimcha to'lovlar. Undan tashqari tekshiruvga kelgan 15 Pro'miz bor. Xo'p, 15 Pro'miz, mana buni hech qanaqasiga ochishni varianti yo'q edi. Buni запчасть qilsa bo'lardi, lekin biz imkoniyat qilib berdik akamizga. Qolgan hamma narsasi ishlayveradi, faqat sim karta o'qimaydi. Hamma narsadan foydalansa bo'ladi, Wi-Fi orqali ishlayveradi. Umuman muammo bo'lmaydi запчасть qilib yuborgandan ko'ra. Endi undan keyingisi, xudo xohlasa, buni ham nomerini yopib turamiz. 13 Pro Max kelgan, xudo xohlasa, hozir buni ham официальный ochish to'lov qilganmiz, xudo xohlasa, nasib, buni ham официальный ochib beramiz. Yana shunaqangi murojaatlar bo'lsa, bemalol ссылка mizga yoki mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar, xudo xohlasa, Telegram orqali ham.